Assalomu alaykum, assalomu alaykum hurmatli chorva ishqibozlari, YouTube ishqibozlari, akalar. Puli qulaydan Edilbay Arashan qo'zi qo'chqor sovliqlarida haqiqat tiniqlar, oyoq qo'li uzunlari yetib kelgan. Soni 3 dona, bitta mana shu oq qo'chqor, ikkitasi urg'ochi haqiqiy zo'rlaridan 3 oylik plyusda, 3 oy 4 oylik atrofida yoshlar akalar. Yedish sog'liqlari zo'r, sinovdan o'tgan, olib chiroyli baraka topadigan haqiqiy zo'rlari kelgan. Aloqaga chiqaverasizlar, Alloh xolasa. Mana qo'zilarimiz akalar, quloqlari uzun-uzun, oyoq qo'llari uzun, tikka dumba variantida. Uchtasi ham. Sog'lig'i zo'r akalar. Manzilimiz Namangan viloyati, Namangan tuman, Tepaqo'rg'on qishlog'ida turibdi akalar. Xudo xolasa qo'zini zo'rlari kelgan. Videoga like bosib kanalimizni yo'qotib qo'ymaslik uchun obuna tugmachasini bosib qo'yasizlar aka uka do'st birodarlarga tashlab qo'yish umuman esdan chiqmasin. Mana ikkita urg'ochi, bitta shu oq qo'chqor. Xo'p, sog'liqlari hamma tomonlama zo'r, oyoq qo'llari uzun, haqiqiy tiniq narsalar kelgan. O'ylab o'tirmay aloqa chiqasizlar, inshaalloh ish bitadi. Narxi ham hamyonbop, haqiqiy zo'r holatda akalar. Mana ko'zlari, turishlari, oyoq qo'l uzunliklari haqiqiy zo'r akalar. Mana yuzlarini qarang jonivorlarni. Xo'p, bularda akalar bo'ladigan, bitadigan joyi narxi uchtasini bir joyga 3 million 500 ming so'mdan akalar. Vodiy bo'ylab Toshkent, Samarqandgacha akalar dastlabki xizmatini yetkazib beramiz. Aloqaga chiqasiz, inshaalloh ishimiz bitadi. 3 million 500 ming so'mdan. So'radigan joyi akalar. O'ylab o'tirmay aloqa chiqing, inshaalloh ish bitdi deb hisoblayverasiz. 3 million 500 ming so'mdan dastlabki xizmatini o'ylamaysiz inshaalloh. Mana yuzlarini ko'rib turibsiz, qo'zlarni, oyoq qo'l uzunliklari hamma tomonlama akalar sinovdan o'tgan. Aloqaga chiqaverasiz. Videoga like bosish umuman esdan chiqmasin akalar. Obuna tugmachasini bosib qo'yasiz. Xudo xolasa bundan ham go'zallari, tiniqlari kelaveradi inshaalloh.